Hurmatli dostlar, elektromobil so'ragandilar obunachilarimiz. Elektromobil so'ragandilar, elektromobil ekan dostlar. Menimcha Xitoyniki bu. Xitoyniki elektromobil. Yangi bo'lsa kerak, menimcha oldingi toshlarni ham izi yo'q. Bamperi ham polni radiatorni urish o'tgan, hech qanaqa unisi yo'q ekan. Xo'p, xudo xolasa bir zaryadga 520 km yurar ekan. Motor quvvati 185 ot kuchi ekan, batareya sig'imi 58.8 kilovatt ekan, tezlanishi 8 sekundga 100 ga chiqar ekan, tezligi maksimalisi 160 ekan do'stlar. 220 da. Xo'p, 10 soatga to'lar ekan. Agar 380 lik qilib bersangiz, agar 45-60 daqiqada polni zaryad bo'lar ekan, 100 kilometrga taxminan 4000 so'mga tushar ekan. Xo'p. Rekuperatsiya, ya'ni o'z-o'zini zaryadlash 100 kilovatt ekan. Hozirda zaryadlash stantsiyalari Toshkentda 30 taga yetdi. Qamchiq davonida kamida nima? Kamtar oshxonasida bittasi bor. Gap yo'q, gap yo'q. Daje, u uzr aka, kechirasiz. Daje qayerga zaryad, nima deydi? Zapravka qiladigan zaryadning joylari bor, o'shalargacha ham chiroyli qilib yozib qo'yishibdi, tushuntirib. Gap yo'q. Uji Toshkentda 30 ta bo'libdi, seriyozmi? U bilmaydi. Xormay aka. Bir minut kelasizmi aka, tushasizmi? Xo'p, do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, obshivkalari, salon qismi, kojalari, pultini prikolni ekan. Koja. Polni displey. Bu tomoni yo'q, displey emas. Xo'p. Konditsioner, issiqlik, yo'q, joystikini qaranglar, joystiki ham bor ekan. Qo'yil. Puli $33,000 ekan. $33,000. Xo'p. Nima ekan? G10 S520 2020 yil kilometri yo'q ekan. Xo'p, 90lik 349 52 67 ga telefon qilaverasizlar do'stlar. Xo'p, egalaridan. Xo'sh, shu akamizani ikkinchi mashinalari ham bor ekan. Tesla ham kelib qoldi. Tesla model S 3 bo'lish kerak menimcha bu. Xo'p. Agar ruxsatini berishsa, bu Tesla'ni ham xudo xolasa hozir bunisini ko'rsatamiz. Xo'sh, do'stlar. Volkswagen Lavita, Lavita ekan bu. Lavita mi, Lavita mi? Optikalari ham o'ylagandimki, linzalik deb, yo'q, linzalik emas ekan. Lavita. Hozir lyuk yo'q ekan. Xo'p. Qani orqasini ochib ko'rsak-chi? Bismillah. Orqasi ochilsang-chi. Yo'q, bu yoqda. Lekin joy katta ekan. Anchagina joyi bor ekan. Qadan chiqib bo'lmasganda bu mashinada. Nima uchun aka? Zaryadkasi bor. Hamma joy choyxona. Zaryadka qo'yib ketaveramiz. 500 km yursa bo'ladi, hech bo'lmasa bitta zaryad. Ha, shu yerdan Buxoro boradi-ku, 500 km bilan aka. Ha, 500 km. Boradi, boradi aka. 650 km bitta choyxonaga kirib, to choyini, oshni pishirib berganicha zaryad to'lib qoladi. Ha? 220 ga 10 soatda yopdilar, 380 ga 45 minutga to'ladi deyaptilar. 380 qatta olasiz oshxonada. 380 u pechlar bor-ku. Ana bu bir sutga yotib ketasiz. Xo'p. Do'stlar, salon qismini ko'rsak. Bu o'zi koja emas ekan, bu zavodskoy unovnis ekan, beluriy ekan. Xo'p. Orqasini yopib olsak, hozir bu kishi chiqib olsalar agar, xudo xolasa salon qismini ham ko'rsatib olaman. Xo'p, lekin nima deydi? Vidi ham yomon emas. Davay. Nol probegmi, probegmi? Probegi bo'lmasa kerak menimcha. Shuni aytamanda 20 bez probeg. Bez probeg bo'lish kerak bu, adashmasam. Xo'p. Lekin vidi yomon emas. Shuni. Bismillahirrohmanirrohim. Mashina
bor yo'g'i 205 km yurgan ekan, 92 km ga zaryadi yetar ekan. Xo'p. Salon qismlari mashin zo'r. Siz mazza qilib meni yurasiz. Aka, buni qancha deyamiz? 25. 25 to'ralishi. Yana kami bor? Buni xarakteristikasi qancha aka? 136 ot kuchiga ega. 136 ot kuchiga ega, xo'p. Batareykasi 38.8. 300 km yurib beradi. 300 km yuriydi, polniy zaryadi bilan, ha? Xo'p, bu endi srednyi yurishiga 80-90 ga. 60-70 ga. Agar undan ko'proq nima qilsa, 200 atrofida yuradi. Hozir qishki kunida 200. Ha, qishki kunida 200. Ko'raringmi mana? Xo'p. Buni 380 ga ham, 220 ga ham zaryadga qilsa bo'ladi, ikkovida. Bunisini ham, bunisini ham qilsa bo'ladi. Hamma elektromobilda bor. Bo'lsa, ana bu 380 lik shunuri hammasida keladimi zavodskoy? Yo'q, ko'chada bo'ladi, stansiyaning o'zida bo'ladi. Ha, ha. Pistoleti bo'ladi. Pistoleti bo'ladi. Xo'p, aka 25000. Samarqandda anaqada yelkanda bor. Aha. Ha, yelkan kafeda yo'l ustida. Perevalda, Bulung'urda bor. Ha, Bulung'urda Samarqandda. Anjo yo'nalishida Kamtarda bor oshxona. Ha. Qolgan pastda. Xo'p. 25000. Yomon emas. Yo, zapravkasi bor. Bunisi bo'lmasa Nissan Selfie dediz, ha? Nissan Selfie. Aha. Dunyo bo'yicha eng populyarni, nima deydi, o'z hurmatiga ega mashinalardan bittasi Nissan Selfie. Xo'p, buni brendi уже ko'pchilik taniydi. Elektromobil desa agar Nissan Selfie'ni ko'pchilik taniydi, do'stlar. Xo'p, bunaqa kilovat qanaqa endi? Buniki kilovati 38 talik. 38 talik. 300 km yo'q. 338 ekan. 338 yuradi. 338 km polniy zaryad bilan 60-70 tezlikka yuraydi. Yuradi. Xo'p. Bularni aka o'rtacha zaryadlashi bittasi 4000-5000 lar atrofiga tushib qoladi-da. Yo'q, 12000-16000 atrofida. 12000-16000 ga polniy zaryad bo'ladi. Xo'p, aka buni akkumulyator ishdan chiqib qoladi degan narsa bormi, yo'qmi? 5 yildan keyin yoki 150000 probegdan keyin. 150000 probegdan keyin akkumulyator ishdan chiqishi mumkin. Bu batareykalar, yacheykalar. Batareyka. A, u yacheykasini misol Toshkentning sharoitiga qo'yib almashtirishmi, boshqa narsa iloji bormi? Yo'q. Xo'p. Bo'lmasa zapchast degan tomondan, masalan, ustachilik degandan tomondan muammosi bo'lmaydi. Yo'q, bularda yo'q hozir. Imkoniyatlar bo'lyapti. Imkoniyatlar bo'lyapti. Buni qancha deymiz narxini aka? 23 km bor. 23 km bor. 2019 yil 8000 km yurgan ekan-a? Xo'p. 23000 km bor. Bor. 23000 km bor. Xo'p. Aka, kengisi qaysi edi? Kengisi mana Leopard. Leopard. Ha, Hyundai Leopard-a bu? Ha, mana. Ha, bunisi kitaysiki. Ha, ha. Stambok. 250 yuradi. 250 km yuraydi. 122 ot kuchiga ega. 122 ot kuchiga ega. Bu ham o'sha 12000-15000 ga polni bak bo'ladigan mashina. 12000-15000 ga polni bak bo'ladi, 23000 so'rayapsiz. 23000 kami bor buni. Kami bor. Xo'p, unisichi aka? Bu Hyundai yo'li, Janubiy Koreyaniki. Janubiy Koreyaniki. 250 km. Zapas bo'lgan, 51700 yurgan, 2018. 2018. Xo'p, 25000 aytilyapti, kami bor yana. 850 yuradigan model. Xo'p. Aka, telefon nomeringizni oxiriga yana bir aytib qo'ying aka. 90lik. Aha. 349. Aha. 52 67. 52 67. Telegram kanali ham bor. Xo'p. Yangiliklar shunda bo'lib turadi. Do'stlar, ana shu kanalda kirsangiz, Telegram kanal ekan. Yangiliklar yana yangi kelayotgan mashinalar xuddi shu kanalda bo'lavera ekan, do'stlar. Bemalol telefon qilaverasizlar.